Burada kaçıp durayım. Bilal mi? Kusur, güzel para. Bir dakika ya karı. Başlamış rol yapın.
Zor. Oran ochib oling iltimos. Ham oran ochib sal orqaroq turing. Kela aka, aka, aka. Taksi surilaymi? Ha, bo'l chiqaramiz. Orqaroq tursa yaxshi. Orqaroq oling, kamerani. Sal orqaroq oling iltimos. Sal orqa bo'l. Bo'l, bo'l. Ya 27 noyabr kuni yana ikkita sapernikim urushadi. Shular ikkalasidan qaysi biri agar yutsa, unda Xudo xolasi inshaalloh ikkita kamar, to'rtta kamar birlashtiradi. Albatta ta'sir qilgan, ta'sir qildi chunki shu sportchiga qarshi biz shug'ullandik, kombinatsiyalar murabbiylarimiz bilan ishladik. Keyin shu 2 hafta ichida almashdik. Azgina nima edi, qiyin bo'ldi-yu, shuncha mehnat qildik. Hamadi! Chidadik, Allohga shukr, g'alaba qozondik. Birinchi, ikkinchi raundda men xursand bo'ldim, lekin ikkinchi raundda o'zimni qarshi qo'yarga joy topolmadim. Og'ir jang bo'ldi. Shunda mandagi qo'rquv, mandagi hayajon endi bir tasavvur qila olmaydi. 8-9 raundda o'zim o'ldim. Endi men yana nimaga xursand bo'laman? Mana farzandim bizning yurtimiz bayrog'ini falon cho'qqa ko'tarib prezidentimiz oldiga yorug' yuz bilan kirib kelganiga men nihoyatda faxrlanaman. Ilohim hammani ham farzandi shunaqa bo'lsin. Hammani ham farzandi bizning yurtimiz bayrog'ini prezidentimiz oldiga yorug' yuz bilan kirib kelsin. Yana nima desam bo'ladi? Endi farzand farzandi oli ringga chiqib urushib har bitta yegan zarbasi siz yegan bilan teng bo'lar ekan. O'shanga ayniqsa o'sha 7-chi raundda men qo'rquvdan o'zimni qo'yishga joy topolmasdan o'ldim. Shu bo'ldi bir kasalni chalib man qolib qolsam bo'ldi degan hayajonga bordim-da. O'shanga bu og'ir narsa ekan. O'ringiz ringga chiqib urushib ko'rib tursangiz og'ir ekan. Onasi ko'rmadi, ko'chaga chiqib ketdi. Lekin keyin kelib Bravo.